Qoraqalpog'iston Respublikasining janubiy tumanlarida suv resurslarini boshqarishni yaxshilash va 100 ming gektar sug'oriladigan yerni oqar suv bilan ta'minlashga yo'naltirilgan yangi loyiha amalga oshirilmoqda. Janubiy Qoraqalpog'istonda suv resurslarini boshqarishni yaxshilashga qaratilgan Bo'ston kanali loyihasi Ellikqal'a, Beruniy va To'rtko'l tumanlarini qamrab oladi. Loyihaning asosiy maqsadlaridan biri mazkur tumanlardagi 100 ming gektarga yaqin sug'oriladigan yer maydonlarida suv resurslarini boshqarishni yaxshilashdir. Loyihaga asosan quriladigan Bo'ston magistral kanalining uzunligi 70 km bo'lib, sekundiga 105 kubometr suv o'tkazishga qodir bo'ladi. Shuningdek, loyiha doirasida Jahon banki tomonidan ajratilgan imtiyozli kreditlar vositasida Tuyamoyin kanalining 31,1 kilometrli uchastkasi, Paxta Arnaning 27,5 kilometrli uchastkasi qayta tiklanadi. Gidrotexnik inshootlar ta'mirdan chiqariladi. Loyihaning umumiy qiymati 376,7 million dollarni tashkil qiladi. E'tiborli tomoni shundaki, loyiha ishlari amalga oshishi natijasida Ellikqal'a tumaniga qarashli 33,2 ming gektardan ortiq sug'oriladigan yerlarga Bo'ston kanali orqali tabiiy oqim bilan suv yetkazib berish yo'lga qo'yiladi. Suv taqsimotini nazorat va hisob-kitob qiluvchi zamonaviy avtomatik texnologiyalar joriy etiladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2015 yil 24 martdagi nomeri 23-24 sonli qarori tekarında Qubla Qoraqalpog'iston Respublikasining 4 kul, Ellikqal'a, Beruniy rayonlarında Qubla Qoraqalpog'iston Respublikasi su resurslarini boshqaruvni yaxshilov jo'ybari amalga oshirilmoqda. Hozirgi kunda Hisorak gidroqurilish главный генподрядчик tarafından Keltaminar hamda Paxta Arna kanallarında rekonstruksiya jumslari amalga oshirilmoqda. Bu jo'ybarning негізгі мақсаты қазіргі күнде осы канал бойында жайласқан суғарылатын атызлардың барлығын насос арқалы емес, өз ара суменен тәмінлеу негізінде көзленген. Қазіргі күнде бұл каналдың жұмысларының 10% әмелге асырылып келеатыр. Құда қалесе бұл жойбар әмелге бітсе, Qubla Qoraqalpog'iston Respublikasidagi sug'aruv sistemalari elektroenergiyasidan qarishsiz bo'luvga erishadi. Osi joybar Xudo xalasa amalga oshirilib eksploatatsiyaga topshirilganda Qubla Qoraqalpog'iston Respublikasida ko'p fermer xo'jaliklari sug'aruv sistemasi ya'ni nasoslardan qarishsiz tarzda o'zi samotek yo'li bilan sug'ariladi. Bu ya'ni respublikamizda elektroenergiyasini tejovda алып келеді. Бұл проектінің мақсаты. Hozirgi kunda mazkur loyiha bo'yicha 3 tomonlama shartnoma asosida ish olib borilmoqda. Bu Paxta Arna kanalining tekarga negizi Ellikqal'a hamda To'rtko'l ham bir bo'lagi Beruniy rayonini sug'orish sistemasi o'rnatiladi. Hozirgi kunda rekonstruksiya bo'lmasdan oldin bu kanalning suv o'tkazuv qobiliyati pasayib ketgan. Hozirgi kunda rekonstruksiya жұмыслары алып барылғаннан соң бұл каналдың су өткізу қабілеті 100 куб секундына өткізу қабілетіне ие болады. Канал Құда қалесе реконструкциядан шыққаннан кейін алдыңғы батыл ахуалдағы өткізіліп тұрған судан көп су береді. Себебі осы күнге дейін бұл каналда реконструкция жұмыслары алып барылмаған. Нәтижеде бұл каналымыз, яғни алдын мысалы 60 куб метр секундына су беріп тұрған болса, реконструкциядан кейін 100 куб метр су өткізу қабілетіне ие болады. Бұл каналдан 4 кул һәм де Ellikqal'a райондары су алынады. Яғни бұл каналдың ақырына барып Бағыяп каналы, Амырабат каналы һәм де Келтеминар 1 каналлары су алады. Ayni kunlarda loyiha doirasida kanalning Ellikqal'a tumani Tozabog' ovuli hududidagi uchastkasida ham qurilish ishlari qizg'in olib borilmoqda. Hozirgi kunda obyektda betonlash ishlari amalga oshirilib, kuniga 150 metr kub beton quyilmoqda. Hukumatimiz tomonidan amalga oshirilayotgan keng ko'lamli iqtisodiy islohotlar, yaratilgan qulay investitsiya muhiti xorijiy investorlarning hamkorlik borasida yurtimizga bo'lgan qiziqishini oshirmoqda. Bo'ston kanalining rekonstruksiyasi qilish ishlari Xitoyning yirik qurilish kompaniyasi bilan hamkorlikda olib borilmoqda. Bu loyiha 2018 yil 12
2019年3月份正式进入这边开始施工，现在是工期已经过了一半，我们的工程现在基本上混凝土衬砌已经完成了16公里，现在还剩余将近19公里，在计划在明年的5月份左右，这个所有的混凝土衬砌全部完工。现在大家可以看到的是我们的机械施工在现场，这是乌兹别克斯坦。渠道项目第一次采用这个机械消坡进行这个渠道的消坡处理。Наш проект мейдовая тендера был в конце 2018 года, и потом в марте начали работу в 2019 году. Это считается проектом Всемирного банка, то есть инвестиция от Всемирного банка. И сейчас до сих пор мы уже выполнили 16 километров бетонной работы. Еще остается 19 километров бетонной работы. И сейчас вы тоже увидите, это тоже модерные техники, которые очищают поверхности от коса. И мы специально привезли из Китая. Это тоже уникальное в Узбекистане. Насосларга bog'liqlikni kamaytirish uchun loyiha doirasida tuyamoyin suv omboridan keladigan o'zi oqar tizimni ishga tushirish va quyi Amudaryo bo'ylab ishlayotgan nasos stansiyalarini demontaj qilish ko'zda tutilmoqda. Bu esa har yili 160 ming kishilik shahar iste'mol qilishi mumkin bo'lgan elektr energiyasini tejashga imkon beradi. Bu yerda hozirda qurilish ishlari barcha zarur texnikalar yordamida ikki smenada olib borilmoqda. Obyektda qurilish montaj ishlari to'liq mexanizatsiyalashtirilgan shaklda amalga oshirilmoqda. Endilikda Tuyamoyin suv ombori Ellikqal'a va Bo'ston kanallarida Jahon banki mablag'lari hisobidan zamonaviy kuzatuv va boshqaruv tizimi o'rnatiladi. Qurilish ishlari 2021 yilning mart oyigacha davom etadi. Bizning hududimizda ekin maydonlaridagi balandpastlik ayrim dalalarda 50 santimetrgacha farq qiladi. Bunday sharoitda ekin bir tekis qonib suv ichmaydi. Hosildorlik kutilganidan ancha kam va suv sarfi juda yuqori bo'ladi. Janubiy Qoraqalpog'istonda suv resurslarini boshqarishni yaxshilashga qaratilgan Bo'ston kanali loyihasi doirasida Beruniy, Ellikqal'a, To'rtko'l tumanlarida jami 16 ming gektar yer maydonida lazerli tekislash va chuqur yumshatish ishlarini amalga oshirish belgilangan. Joriy yilda tumanimizda 2700 gektar. Loyiha yakuniga 5350 gektar yer maydonida lazerli tekislash va chuqur yumshatish ishlari olib boriladi. Hozirgi kunda Ellikqal'a tumanida 17 ta lazerli moslama, 3 ta chuqur yumshatgich jadal suratlarda ish olib bormoqda. Ma'lumot o'rnida aytish lozimki, ushbu usulda tekislangan ekin maydonlarini sug'orishda 25% gacha suvni tejash va hosildorlikni 10% oshirishga erishilmoqda. Bizning sharoitimizda esa bu juda yaxshi ko'rsatkich.